Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi amaliy mashg'ulot mavzusi fizik masalalar turlari, ularni yechish metodlari. Maktabda fizika fanini o'rganish fizik hodisa va qonuniyatlarni tushunibgina qolmay, balki ularni amalda tatbiq qila bilish ham demakdir. Muayyan masalani hal qilish uchun fizikaning umumiy qoidalarini har qanday qo'llanish fizik masalalar yechish demakdir. Masalalar yechishni o'rganmasdan turib, nazariy materialni yaxshi o'zlashtirish mumkin emas. Bundan tashqari, masalalar yechish jarayonida qonun va formulalar yaxshi eslab qolinadi. Shuning uchun masalalar yechishga katta e'tibor berish kerak. O'quvchilar masalalarni faqat sistematik ravishda yechganlaridagina ularda ijodiy mustaqillikni rivojlantirish hamda ularni ratsionalizatorlik va mehnat ishlab chiqarish unumdorligini oshirishga yuksaltirish yo'llarini ijodiy izlanishga tayyorlash mumkin. Masalalar yechish o'quvchilarning umumiy aqliy rivojlanishlarida muhim ahamiyatga egadir. O'quvchilar fizikadan masalalar yechish jarayonida tabiat asosida yotgan fundamental qonunlar bilan chuqurroq tushunadilar. Turli hodisalarni ilmiy tekshirishning metodlarini egallaydilar. Masalalar yechishning tarbiyaviy ahamiyati shundaki, bunda o'quvchilarda mehnatsevarlik, izchillik, erkin fikr yuritish va maqsadga erishish kabi xususiyatlar shakllanib boradi. Masalalar quyidagicha klassifikatsiyalanadi. Sifatga doir masalalar. Sifat masalalar, savol masalalar ham deb ataladi. Bu tipdagi masalalarda shunday masalalar kiradiki, ularni yechish uchun hisoblashlar talab etilmaydi. O'quvchilar o'rganilgan bilim fizik qonuniyatlardan foydalanib va ularni masalaga gap borayotgan hodisani tahlil qilishga qo'llaydilar. Sifat masalalarining metodik afzalliklari har tomonlama ko'pdir. O'rganiladigan nazariyani atrofdagi hayotga yaqinlashtirib, ular o'quvchilarda fizika faniga qiziqishni kuchaytiradi. Kuzatuvchanlikni rivojlantirishga yordam beradi. Sifatga doir masalalar. Masalan, bo'ron vaqtida archaga qarag'ayga qaraganda ko'proq sinadi. Bu hodisaning sabablaridan birini aytib bering. Yoki xoda trosda muvozanat holatda osilib turibdi. Mana rasmda ko'rish mumkin. Agar xoda osiladigan joyidan arralab ikki bo'lakka bo'linsa, qaysi qismi og'irroq bo'ladi? Quyida uning javobini tahlil qilish mumkin. Yoki metal o'tkazgichning uzunligi o'zgarmasdan massasini ikki marta kamaytirsak, uning solishtirma elektr qarshiligi qanday o'zgaradi? Dinamometr uchlariga ikkita 30 newtondan bo'lgan qarama-qarshi kuchlar qo'yilsa, dinamometr necha newtonni ko'rsatadi? Eksperimental masalalar. Bir xildagi masalalarning xarakterli xususiyati ularni yechishda laboratoriya yoki demonstratsion eksperimentdan foydalanishdir. Demonstratsion eksperimental masalalarni yechishda tajribalar maktab demonstratsion eksperimentning barcha shartlarida amalga oshirgan holda qo'yilishi kerak. Bunda asboblar va hodisalarning
yaxshi ko'rinadigan holatiga e'tibor qaratish lozim. Masalan, olma, nok, anor mevalari bir xil hajmdagi idishlarga solindi. Arximet kuchlari qanday munosabatda bo'ladi? Jism 20 metr balandlikdan gorizontga 30 gradus burchak ostida 30 metr sekund tezlik bilan otildi. Sekundometr va metrdan foydalanib, jismning uchish uzoqligi va tezlanishini toping. Hisoblashga doir masalalar. Hisoblash masalalarini yechish metodlari ularning murakkabligiga, o'quvchilarning tayyorgarligiga, o'qituvchining qo'ygan maqsadiga va boshqa ko'pgina sabablarga bog'liq. Hisoblash masalalarining yechish metodlari uning yoki usullari ularda qo'llaniladigan matematik xususiyatiga ko'ra arifmetik, algebraik, geometrik va grafik usullarga bo'linadi. Masalan, ko'ndalang kesim yuzi 0,2 mm kvadrat va uzunligi 12 metr bo'lgan o'tkazgichdagi kuchlanish 120 volt. Undagi tok kuchini aniqlang. O'tkazgichning solishtirma qarshiligi 0,4 10 metr kvadrat taqsim metr. Grafik masalalar. O'rganish obyekti fizikaviy kattaliklarning bog'lanish grafikidan iborat bo'lgan masalalar grafik masalalar deyiladi. Ba'zi hollarda bu grafik masalalar sifatida beriladi, ba'zi hollarda esa ularni yasash kerak bo'ladi. Birinchi grafik masalalar grafiklarni o'qishdan va sodda grafiklar yasashdan iborat bo'lishi kerak. So'ngra grafiklar bilan ishlashni tobora mukammallashtirish, o'quvchilarga kattaliklar orasidagi miqdoriy bog'lanishlarni topishni tavsiya qilish, formulalarni tuzishgacha murakkablashtirib borish kerak. Grafik masalalar. Masalan, qattiq jism sovumoqda. Rasmda jism temperaturasining uning bergan issiqlik miqdori orasidagi bog'lanish grafiki tasvirlangan. Jismning solishtirma issiqlik sig'imi 500 joule taqsim kilogram kelvin. Jism massasini toping. Grafikka ko'ra moddiy nuqtaviy tezlik tenglamasini tuzing. Hurmatli tinglovchilar, bugungi mashg'ulotimiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.